parlament saylovlarida yurtdoshlarimiz qatnashmasliklari haqida gapirishyapti, yozishyapti. Men bu fikrlarga qo'shilmagan bo'lardim. Chunki parlament saylovlariga e'tiborsizlik bu o'sha oldimizda turgan 5 yilga shu kelajagimizga e'tiborsizlik deyish mumkin. Chunki o'sha oldimizdagi 5 yil aynan o'sha O'zbekistonda o'zgarishlar bo'lishi kerak bo'lgan 5 yil. Agar o'zgarishlar uchun avval poydevor kerak bo'lsa, o'sha zamin yaratilishi kerak bo'lsa, bu uchun yetarli vaqt o'tdi menimcha, 3 yil. Bu oz fursat emas. Endi o'sha ko'zga ko'ringan katta-katta o'zgarishlar, siyosiy, ijtimoiy, iqtisodiy o'zgarishlar bo'lishi kerak bo'lgan muddat oldimizda turibdi. Bu o'zgarishlarni parlament faol siyosati, faol faoliyati, siyosiy irodasi siz tasavvur qilib bo'lmaydi. Shuning uchun imkon qadar bu saylovlarda faol qatnashib, nomzodlarga ovoz berib, saylovlardan keyin ulardan shu katta-katta narsalarni talab qilib qolamiz. Umid qilamanki, bu chaqiriq oldingilardan farq qiladi. Chunki o'zlari saylovoldi dasturlarida ham aytishyapti, debatlarda kuzatamiz. Biz boshqa bir davrda chaqirilib, boshqa bir davrda faoliyatini tugatayotgan chaqiriq. Shuning uchun bizdan unday ko'p katta narsalarni kutish to'g'ri emas, noto'g'ri bo'ladi, shu ma'noda gapirishyapti. Lekin mana yaqinda 22 dekabrda bo'ladigan saylovlar o'sha yangi davrda bo'lib o'tyapti. Shuning uchun bu chaqiriq avvalgilardan mutlaqo farq qilish kerak. Parlament faoliyati o'sha o'zgarishlarda, O'zbekistonda kutiladigan o'zgarishlarda juda katta bo'lishi kerak. Chunki bizni prezident bilan bog'liq bir muammomiz yo'q. Chunki bir prezident aytishi bo'lgan gaplarni aytilyapti, qilish kerak bo'lgan ishlar qilinyapti, qarorlar qabul qilinyapti. Va bu qarorlar ijrosi ustidan nazoratni faqat va faqat parlament va mahalliy kengashlar ta'minlashi mumkin. Parlamentda o'sha eng tamal vazifalaridan biri ham shu qonunlarni ijrosi ustidan nazoratni ta'minlash. Ular qabul qiladigan qarorlar, qonunlar albatta xalq manfaatiga xizmat qilishi kerak, shu bilan birga davlat manfaatiga. Bugun Moskvadagi O'zbekiston elchixonasida 22 dekabr kuni bo'lib o'tadigan saylovlardan muddatdan oldin saylov berish jarayoni boshlangan ekan. 145-chi Bodomzor saylov okrugidan ko'rsatilgan 5 nafar nomzoddan biriga ovoz berish imkoniyati bor ekan. Shulardan biriga ovozimni berdim. Yana bitta qiziq jihati, Rossiyadagi barcha muhojirlar, o'sha saylovda ishtirok etadigan barcha muhojirlar faqatgina Oliy Majlis uchun bir nafar deputat saylanishiga ishtirok etishi mumkin. Ya'ni Rossiyadagi saylov uchastkalari 145-chi Bodomzor saylov okrugiga biriktirilgan. Bu okrugdan 5 nafar, har bir partiyadan 1 nafardan nomzod ko'rsatilgan. Agar butun Rossiyadagilar shu Rossiya bo'yicha eng ko'p ovoz olgan nomzod, agar Toshkent shahrida ham Bodomzor saylov okrugida ham eng ko'p ovoz oladigan bo'lsa, faqatgina shunda butun Rossiyadagi saylovchilar parlament 150 nafar parlament a'zolaridan bir nafarni saylashda ishtirok etishlari mumkin. Shunda ham saylash emas, saylashda ishtirok etishlari mumkin. Mahalliy kengashlarga saylash imkoni yo'q ekan. Nomzodlar ham ko'rsatilmagan. Buni endi o'rnimizdan kimdir saylab qo'yishsa kerak o'sha yerda. Agar birovni o'rnidan birovni nomidan ovoz berish mumkin bo'lmagani bilan o'sha kerakli odamlarga bizning nomimizdan ovoz beradi deb o'ylayman. Bu endi saylovlar qanchalik shaffof, xolis o'tishiga bog'liq.